Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan vafl tayyorlaymiz. Bunaqa vaflarni retsepti bilan bir necha bor bo'lishganman, lekin bu vafl o'zgacha, juda ham mazali bo'ladi, sal boshqacharoq bo'ladi. Ustilari crispy, ichlari yumshoq bo'ladi. Bebilarimga bugun tayyorlab bergan edim. Sizlarga ham tezda retsept oldim, sizlarga foydam tegsin deb. Juda ham mazali bo'lgani uchun sizlarga ham tezda retsept joyladim. Oxirigacha ko'rib o'rganib olinglar va bebilaringizga ham, uyda a'zolaringizga ham tayyorlab beringlar. Qani bo'lsam boshlaymiz. Idishimizga un soldim, 225 gram un, 2 choy qoshiq shakar, 3 choy qoshiq pishiriq kunidan yarim choy qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib yuborasizlar va boshqa idishga 310 gram ayron soldim va 110 gram yoki 100 gram yog' solsangiz yetadi va ikkita tuxumni shunaqa oqidan sarig'idan ajratib olasizlar. Ikkita sarig'ini suyuq masamizga qo'shib, yaxshilab aralashtirib yuborasizlar. Xohlagan yog'ingizdan ishlatsangiz bo'ladi va quyuq masamizga qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana sal quyuqroq bo'ladi va ikkita tuxum oqini yaxshilab ko'pirtirib olamiz va haligi masamizga qo'shib, yana aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Bir tekisda bo'lishi kerak. Va ungacha bebilarimga men joyini tayyorlab qo'ydim. Bu vafl juda ham zo'r chiqadi. Amerikanlarning usulida qo'yman. Bizda magazinlarda ham bularni muzlatilgani sotiladi. Juda ham mazali bo'lgani uchun sizlar bilan bo'lishaman bugun. Juda ham tez pishadi, shunaqa grillcha ovasanglar, ya'ni vafl pishiradigan. Agar bunaqa grillchalar bo'lmasa, uyda tovada ham pishirsanglar bo'ladi, chunki ko'rib turganingizdek, xamirimiz unaqa suyuq emas, sal quyuqroq bo'ladi. Bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ringlar, chunki juda ham mazali. Va buni anchagina chiqadi. 10-15 ta chiqadi. Menda 12 ta chiqdi, chunki men idishga solganingizda mana ko'rgan bo'lsanglar, ana grillcham kichkinagina 2 osh qoshiqdan soldim. Shunda mana anchagina chiqdi. Juda ham mazali, ustlari crispy bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, yoqimli ishtaha.